Bir vaqtlar bir qirollik yaxshi bir shoh tomonidan boshqarib kelinar edi. Ancha vaqtdan so'ng u shoh o'g'illi bo'ldi. Lekin bu shahzoda juda ham kichik bo'lib, shuncha ovqat yesa ham hech ham semirmas edi. Va buning hammasi uning oshqozonida edi. Bir kuni shoh va uning xotini kelishib bir donishmandni chaqirishdi va undan maslahat so'rashdi. Donishmand uning sababini uzoq o'yladi va axiri topdi. Va uzoq o'ylagandan so'ng shunday dedi. Ey shoh, o'g'lingizning kasalligining sababi bu uning oshqozonida. Agar siz yaxshi bir aqlli malikani tanlab, o'g'lingizni unga uylantirsangiz, hamma muammo hal bo'ladi. So'ngra shoh donishmandning aytganini qildi va aqlli malika topib, o'g'lini unga uylantirdi. Biroz vaqtdan so'ng malika shahzodani oldi va o'rmonga yo'lga tushdi. O'rmonda ular daraxt ostida dam olishmoqchi bo'lishdi va shu yerda to'xtashdi. Daraxt ostida dam olishayotganda bir chumoli uyasi bor edi va u chumoli uyasidan kichik bir ilon yashar edi. Shahzoda uxlab qolgan paytida uning og'zidan ingichka ilon chiqib keldi va o'sha yerdagi mahalliy ilon bilan gaplasha boshladi. Ularning suhbati shunday edi. O, o'rtoq, sening omading bor ekan. Nega menga hasad qilyapsanmi? O'zingda-chi? O'zingda juda ham ko'p xazinalar bor. Shuncha xazina bilan sen omadlisan. So'ngra birinchi ilon shunday dedi. Men hasad qilmayapman, lekin ehtiyot bo'l. Agar u dori iste'mol qilsa, sen nobud bo'lishing mumkin. Shunda keyingi ilon dedi. Agar u dori iste'mol qilsa, men o'lishim mumkin. Lekin u issiq suv quyib yuborsa seni iningga, sen ham o'lishing mumkin. Malika bu ilonlar suhbatini eshitib, darhol uyg'onib ketdi va tezda barglardan dori tayyorlab, shahzodadan uni iste'mol qilishini so'radi. Keyinchalik u issiq suv qaynatib, u suvni ilonning iniga quyib yubordi. Shu bilan birga, bu ilonning inidan xazinani topishdi va ular xazinani olib, uyiga qaytishdi. Va uzoq umr va baxtli hayot kechira boshlashdi. Hi kids, hope you like the video. Subscribe for more videos. Visit us in Facebook and Twitter. Thank you. Bye bye.